Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Janob Nizomiddin xomush qo'llarini oltin kursining suyanchig'iga tirab, o'rnidan turdi. Uning chehrasidagi boyagi qat'iyat va norozilik otalarcha bir muloyimlik bilan almashgan, zero hazrat bu suhbatdan benihoya mamnun edi. Dar haqiqat, hazratlari Mirzo Ulug'bek bilan mana shunday so'zlasha olarmidi? Unda mana shunday shafqatsiz gaplarni aytishga jur'at eta olarmidi? Jur'at etganda ham u takabbur shoh, shahzodaday mutelik bilan bosh egib sukut saqlab o'tirarmidi? Mutelik qayda? Bilaks, darhol mubohasaga o'tar, ilmi kalomdan vaz o'qib aql o'rgatar edi. Shahzoda esa xomush hazratlari u bilan bir yildan beri muhobarada bo'lib, o'z izmiga tushirib olgan bo'lsa-da, uni bunchalik muloyim bo'ladi deb o'ylamagan edi. Har qalay, boshda taxtni olishda tavozi bilan qo'l qovushtirib tursa-da, taxtga o'tirgandan keyin Temurzodaligini ko'rsatar deb o'ylagan edi. Yo'q, shahzoda nechundir vasvasaga tushib, ipakday mayim bo'lib qolibdi. Shunday bo'lgani ham ma'qul. Mirzo Ulug'bekka o'xshab takabbur bo'lsa bormi? Shahzodayi juvonbaxt, dedi hazrat Nizomiddin xomush, boyagidan ham muloyimroq tovushda. Basharti lozim ko'rsang, tag'in bir nasihatim bordir. Bosh ustiga pirim, faqir sizning nasihatingizga hamisha musallamdir men. Sen faqir ermas. As-salotin zillallohi fil ars. Inchunun xudovandi karimning yerdagi soyasidir sen, shahzoda. Mana dinul islom yo'lida, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom yo'lida ustuvor turganing sabab, inshaalloh, Tangri taoloning inoyatiga musharraf bo'lding. Yavmi saodatga yetib, Firdavs monan bul elga sultoni salotin bo'lding. Endilikda ko'nglingdagi bul ko'hi g'am. Bul ishtibohni haydagaysen bolam. Zero butkul mavaraun nahr ahli mu'minlari haq taoladan inoyat tilab senga duo qiladurlar kim? Ummati Mustafolar duosi inshaalloh mustajob bo'lg'ay. Janob xomush yuz sipab fotiha qildi-da, novcha kelishgan sumbatini asta tebratib eshikka tomon yurdi. Shahzoda uni kuzatib qo'ymoqchi bo'lgan edi, hazrat keragi yo'q degan ma'noda qo'lini ko'tardi. Shahzoda o'zini oltin taxtga tashlab ko'zini yumdi. U charchagan edi, lekin bu charchoq boyagi darmonni qurituvchi holsizlikdan boshqacha edi. Mirzo Abdullatov a'zoi badaniga rohat baxsh bir narsa taralayotganday bo'lib, mastona suzilgan ko'zlarini ochdi. Ochdi-yu, hayron bo'lib qoldi. Nazarida bul janob kelishidan oldin allaqanday sovuq tuyulgan bu muzayyan xona go'yo oftob chiqqanday charaqlab ketgan, baland qubbasimon shiftning firuza bo'yoqlari, devordagi nafis bezaklar, tilla suvi yuritilgan nozik naqshlar, yerdagi sherozi gilamlar, gir aylana terilgan oltin kursilar hammasi allaqanday sho'x jilo sochib yarqirab ketgan edi. Dar haqiqat, shahzoda bu muazzam koshona, bu toju taxt, bu saltanat uchun kurashgan bo'lsa, barcha beparxes diyonatsizlar, kofirlikka yuz tutgan barcha ilm ahlini qatli om qilmoq niyatida kurashdi. Shafqatsizlik qilsa, shariati Mustafa buni taqozo etdi. Nedan qo'rqadi? Mirzo Abdullatov tilla shiqildog'ini olib, shiqillatdi. U eshikda paydo bo'lgan saroybonga yuzlanib, qat'iy amr qildi. Devonbegiga ayt, darhol farmon bitib Amir Sulton jondorga chopar yuborsin. Shu bukun rasadxonaga borib, ala qushchi bilan uning shogirdlarini hibsga olsin. Qalandar Qarnoqiy bir haftagacha usta Temur Samarqandining g'oridan chiqmay yotdi. U kunduz ustaga qarashar, damni bosar, cho'g'da toblangan temirlarni sandonga qo'yib, og'ir bosqon bilan usta xohlagan shakllarga keltirib berar, qozon tovoq, choydish va qumg'onlarni tuzatar, qozon qaynatar, xullas bir amallab kun o'tkazar edi. Goho ustaning g'origa hamsoya hunarmand va kosiblar, temirchilar, chilangarlar, misgarlar, suyaktarosh va sangtaroshlar, sandiqchi va beshiksozlar,
مخچی و تقچلر، ایتیک دوز و گیلم دوزلر یغلشر، استازلار تیمور باباگه اتلگن ساغه سلاملرن قلتخلشب، آغاینه قلقانبیک بلن باسقانبیک کرب کلشر، شنده پایتلار اوچاقتا قارا قمغان بقرلب صحبت قزر، دارو سلطندگی برچه ینگلگلر ارتگه تشلنریده. Shaharda ahvol og'ir, xususan kosib va hunarmandlarning ishi kasod, do'konlar hamon berk, narx-navo esa kundan-kunga oshib borardi. Axir pirovardida gap aylanib yana Mirzo Ulug'bek davridagi osoyishta zamonlarga borib taqalar, shunday paytlarda yosh ustalar, ayniqsa og'ayini Qalqonbek bilan Bosqonbek qizishib ketib, attang, poshsho hazratlari bizday kambag'allarni yordamga chorlamadi-da, deb qolishardi. Barcha darvozalarni taqataq yopib, bu nobakor shahzodani shaharga yo'latmas edik. Ko'pchilik bu gaplarni ma'qullar, Qalandar esa ustodning ko'z yoshi aralash aytgan so'nggi vasiyati esiga tushib, o'rnidan turib ketardi-yu, bir chetga chiqib, uf tortib yotib olardi. Yolg'iz usta boshidagi kigiz qalpog'ini to'g'irlab, "Hey, xom sut emgan bandalar!" deb kulib qo'yardi. "Tuyani shamol uchirsa, ichkini osmonda ko'r" deganlar. Shahar qamal bo'lsa kimga qiyin? Boz siz u bizday yo'qsillarga qiyin. Qamal bo'lib ayonu boyonlar cho'zilsa, bizday yirtiq choponlar uziladi. Qamaldan so'zlamang bolam. Bu suhbatlar bilan kun o'tgani bilinmas, lekin uzun qish kechalari uyqusi qochib, tong otguncha to'lg'anib chiqar edi. Asta-sekin hududsiz kengliklarga o'rganib qolgan dash farzandiga boshda g'aroyib ko'ringan ustaning g'ori ham qorong'i go'rday tuyulib, yuragi siqiladigan bo'lib qoldi. Goho u to'lib ketib g'ordan chiqqisi, tevarak atrofdagi qishloqlarni aylanib qaytgisi kelardi. Lekin birinchi kuni kechasi yo'q, Miram Chalabiy kelib, ala qushchining salomini topshirdi. Ehtiyot bo'lsin, shaharga chiqmasin. Qalandar vidolashib ketgan kuni kechasi yo'q, rasadxonaga qashqir boshliq bir guruh darveshlar kelib, uni rosa qidirishgan, topib berasen deb ala qushchiga zug'um qilishgan emish. Qalandar qarnoqiy buni ala qushchi aytmasa ham bilar, chunki g'oyib bo'lganini eshitgan hazratning vajohatini tasavvur qila olar, kecha-yu kunduz izg'ib yurgan darveshlarning yo Alloh do'st, yo Allohsi ham uni yer-u ko'kdan qidirishayotganlaridan dalolat berardi. So'nggi kunlarda, ayniqsa kechalari, Qalandar o'z eli, suyukli qarnoqni, bolalik chog'lari o'tgan qir va adirlarni, baliq tutib cho'milib yurgan tiniq soylarni, bahor paytlari qo'ynini dovuchchaga to'ldirib, o'ynab o'sgan o'rikzor bog'larni ko'p o'ylaydigan bo'ldi. Buni o'ylaganida negadir qipchoqlar olib qochib ketgan suyukli singlisini ko'p eslar edi. Ba'zan nazarida singlisi qarnoqqa qaytib kelganday, qaytib kelib Qorovultepa yon bag'ridagi ulkan go'ristonda ota yenasining qabri tepasida yig'lab o'tirganday tuyulardi. Go'yo singlisi ham go'ristonda o'tirib uni o'ylayotganday, xayolan unga iltijo qilib, "Qayda qoldingiz? Qaylarda yuribsiz og'ajonim?" deb buzlayotganday bo'lardi. "Kindik qoningiz to'kilgan elingizni tashlab qaylarda tentirab yuribsiz? Ota yenamizning qabriga siz chiroq yoqmasangiz, kim yoqadi yolg'izim?" Shu-shu, tong otguncha mijja qoqmas edi. Ko'z oldidan ikki soy o'rtasidagi tepalikka joylashgan ko'hna qala ketmay qolardi. Qala baland kungurador paxsa devor bilan o'ralib, aylanasidan chuqur xandaq o'tardi. Qala katta emas, undagi hamma uylar, tor ko'chalar bir-biriga tutashib ketar, tomda o'ynagan bolalar bir zumda butun qalani aylanib chiqishar edi. Erta ko'klamda uylarning yassi tomlari yam-yashil maysa bilan qoplanar, ba'zi tomlarda hatto lola qizg'aldoqlar ochilar, shunday paytlarda tom ustlari varrak uchirgan bolalar, kopta o'ynagan qiz-kelinchaklarga to'lib, qal'a allaqanday yashnab ketardi. Keyin soyning u yuzidagi Qorovultepaga posbonlar qo'yilib, erkaklar yosh-u qari bab-baravar qo'shga chiqishar, adirlarga arpa bug'doy sochishar, bog'larda, tokzorlarda ishlashar edi. Nihoyat, bog'lardagi o'riklar dovuchcha tukkanda qishloq ayollari, barcha qiz-juvonlar, yosh yalanglar sayilga chiqishardi. Tor qalada qamalib yotgan uzun qish kunlaridan keyin bu sayil ajib bir shodiyonaga aylanardi. Yo
yov bostirib kelib, Qalandarning suyukli singlisini olib qochib ketgan o'sha mashum kun ham xuddi shunday yaxshi boshlangan edi. Ularning bog'i soyning u yuzida, Qorovul tepaning shunday tagida, qalin qayrag'ochlar bilan o'ralgan qishloq qabristonining yonida edi. U mahalda Qalandar endi 16 ga kirib, ayni kuchga to'lgan, qo'shni qizlarning diliga cho'x solib yurgan xushqomat, norg'ul yigit edi. Otasi o'sha kuni tuyakashlar bilan Yassi bozoriga mayda-chuyda olib ketgan edi. Qalandar qora qashqa yo'rg'asini chetan aravalariga qo'shib, onasi, singlisi va yana bir guruh qo'shni qizlarni bog'lariga o'zi olib chiqdi. Ko'ylagining yenglarini bilagigacha shimarib, qora tepchima do'ppisini chakkasiga qo'ndirib olgan Qalandar ochiq ko'ksini shabadaga tutib, tol xipchinini o'ynatib borarkan, nazarida go'yo aravada emas, qanot bog'lab osmonda uchib ketayotganday tuyulardi. Chunki aravada singlisini qurshab olgan dugonalari orasida ko'pdan beri uning yuragiga cho'x solib yurgan 16 yashar bir qiz ham bor edi. Boshiga guldor qizil durra o'ragan, egniga bo'zdan bo'lsa ham o'ziga yarashgan qizil ko'ylak kiygan bu qiz Qalandar qaraganda katta-katta hurkak ko'zlarini qayoqqa yashirishni bilmay, lov etib yonib ketar. Yonidagi dugonalari esa qiyqirib kulishib, bechorani uyaltirishar edi. Aravalar bog'larga yetishi bilan qiz kelinchaklar sadafday sochilib ketishdi. Qalin o'rikzor va shaftolizorlar orasida qizlarning ko'k, qizil, sariq ro'mollari lip-lip uchardi. Qalandarning nazarida bular qizlar emas, ko'katlar orasiga sochilgan lola qizg'aldoqlar, daraxt shoxlarida uchib-qo'nib yurgan mitti kapalaklar edi. U kun bo'yi go'yo tush ko'rayotganday xayoliy bir holatda yurdi. U goh qiz kelinchaklarga o'choq qurib berar, goh suv tashir, goh o'rikka chiqib dovuchcha otarkan, qiz kelinchaklar orasida faqat qo'shni qizni ko'rar, ulkan bog'da undan boshqa hech kim yo'qday tuyular edi. Qiz ham dam badam unga murojaat qilar, goh o'tin yorib berishini, goh soydan suv keltirishini iltimos qilar, goh nozlanib o'rik shoxlarini egib berishini so'rar, lekin Qalandar sal dadilroq harakat qilsa, o'zini chakalakzorlarga urib, kiyikday tutqich bermas edi. Qisqagina bahor kuni go'yo shirin tushday bir lahzada o'tdi ketdi. Kechqurun tovoqlariga yalpi somsa, ro'molchalariga dovuchcha tugib, quloqlariga binafsharang noxatak, chuchmoma va butako'zlar taqib olgan qiz kelinchaklar yana aravalarga chiqishdi. Qir yon bag'rida ko'klam shabadasiday yoqimtoy labarlar, hazin yor-yorlar yangradi. Lekin aravalar birinchi bog'lardan chiqib, hali soyga yetmagan ham ediki, orqadagi Qorovultepa tomondan qoch Ha, qoch, yov keldi, yov degan qichqiriqlar eshitildi-yu, ko'p o'tmay yer ko'kni ot tuyoqlarining dupuri tutdi. Qalandar qora qashqa yo'rg'asini ayovsiz qamchilab, aravani taraqlatib borarkan bir zum o'g'irilib qaradi. Qorovul tepada ko'ringan yuz chog'li otliqlar qilich va cho'qmorlarini boshlari uzra o'ynatib, allaqanday sovuq qiyqiriq bilan qora bo'ronday bostirib kelardi. U bu yerda yovga qarshi ot choptirib borayotgan qishloq yigitlari ko'rinar, lekin ular juda oz edi. Qir bag'rini xotin-xalajning faryodi, yosh bolalarning yig'isi tutdi. Qalandar jon holatda atrofiga alangladi. Soy bo'yiga arqonlab qo'yilgan va jang nafasini sezib yer depsinib kishnayotgan kimningdir arg'imog'ini ko'rdi-da, yo'rg'aning jilovini singlisiga tutqazib, aravadan sakrab tushdi. Betoqat yulqingan arg'umoqni nuqtalab sapchib mindi. Aravani gir aylanib cho'qmorini oldi va enasining faryodiga quloq solmay orqaga, yo'l tomonga ot soldirib ketdi. Bog'lar orasidan sho'ng'ib chiqqan, ustlariga qora jun chakmon, boshlariga qora kigiz telpa kiygan o'n chog'li sahroyi yov qochdi ho, yov qochdi degan hiqiriq bilan to'g'ri unga tomon bostirib kelardi. Qalandar zorlik ishlagan arg'umog'ini yov to'dasiga solarkan, rapidaday keng yuzi vahimali bujmaygan, og'zi qiyqiriqdan bir tomonga qiyshayib ketgan birinchi otliqni mo'ljalga oldi. Otlar to'qnashib osmonga sapchiganda, qo'lidagi cho'qmorini dast ko'tarib, yalpoq yuzli sahroyining boshiga zarb bilan tushirdi-yu, egardan qalpoqday uchirib yubordi. Qalandar ketma-ket yetib kelgan ikkinchi otliqni ham chapaqaylab urib yiqitdi. Lekin quyunday yopirilib kelgan o'n chog'li suvori uning arg'umog'ini surib ketdi.
O'zi esa boshiga tushgan so'yilning zarbidan ko'zlaridan yulduzlar chaqnab ag'darilib tushdi. Otdan yiqilayotganda so'ng bor ko'rgani singlisining katta ochilgan ko'zlari-yu qo'shni qizni otiga uloqday o'ngarib olgan qora chakmonli qalmoq bashara sahroyi bo'ldi. U qanday omon qolganini bilmaydi. Chamasi egardan uchib ketganida yov uni o'ldiga chiqargan bo'lsa kerak. Voy darig', nechun o'sha mashum jangda omon qoldi? Bu darbadarlik, bu ko'rguliklardan ezilib, musofirlikda xor bo'lib yurguncha o'sha jang jadalda o'lib ketsa bo'lmasmidi? Bu qirg'indan keyin bir hafta o'tar o'tmas, sal o'ziga kelgan qalandar yuz chog'li qishloq yosh yalanglari bilan yov ustiga otlandi. Yassidan quyiroqda, dashtda beomon jang bo'ldi. Qarnoq yigitlari arslonday olishdi, lekin g'animlar ko'plik qildi. Go'yo butun sahro qarnoqliklarga qarshi otlanganday to'p-to'p bo'lib yopirilib kelaverdi. Bu jangda qalandarning qiblagohi halok bo'ldi. Uning o'zi ham biqinidan o'q yedi. Yigitlar uni qonga belangan holda jang maydonidan behush olib chiqishdi. Shu madad so'ra bu yoqqa keldi-yu, darbadar bir musofir bo'lib qoldi. Endi uni bu elda ushlab turadigan ne qoldi? Birdan bir umidi Xurshida Bono bo'lsa, Haq taolo undan ham ayirdi. Umrining oxirida milt etgan bu nur, bu bevafo dunyoda yalt etgan o'sha yolg'iz yulduzni ham ko'p ko'rdi. Ha, u endi ketmoq lozim. Na o'ziga, na elga nafi tegdi. Endi aqalli qiblagohi bilan volidayi mehribonining qabriga sham yoqsin. Tirikliklarida farzandlik burchini o'tay olmadi. Loaqal o'lganlarida ruhlarini shod etsin. Ertalab nonushta mahalida qalandar ustaga yorildi. Ko'nglidagi bor dardini aytdi. Usta Temur Samarqandiy qo'y terisidan tikilgan ag'darma telpagini to'g'irlab, nayakidan sarg'ayib ketgan soqol mo'ylovlarini tutamlab, uzoq sukutga toldi. Tepadagi tuynukdan quyilib turgan bir hovuchgina shulada uning qora qurum bosgan serajin yuzi, jimir-jimir terlagan yaltiroq peshonasi, qimtilgan lablarida teran bir mahzunlik aks etardi. "Bolam qalandar," dedi usta nihoyat. "Sen bu g'arib kulbamga kirib kelganingda faqir terimga sig'may suyungan edim. O'g'lim yo'q edi. Xudo men g'aribi notavonga ham farzand ato qildi. O'lsam qabrimga sham yoqib Qur'on o'qiydirgan bir zurriyot inom etdi deb suyungan edim. Ne deyman? Zorim bor, zo'rim yo'q, o'g'lim." Ustaning chehrasidagi mahzunlik, ovozidagi dard qalandarning yuragiga nashtardek sanchildi. U nima deyishini bilmay, "Otaxon," dedi yer chizib. "Inshaalloh, qabringiz shamsiz, ruhingiz duosiz qolmas. Darus saltanada sizni bilmagan, siz tabarruk zotni izzatu ikrom qilmagan bir banda-i mu'min yo'qdir. Bir yoqda kosiblar, bir yoqda shogirdlaringiz Qalqonbek va Bosqonbek, bir yoqda Mavlono Aliqushchi." "Allohga shukr, o'g'lim," dedi usta, uning og'zidan so'zini olib. "Bu gapni aytishdan murod seni niyatingdan qaytarmoq emas, mehrim muruvvatimni izhor qilmoq edi xolos. Usta Temur Samarqandiy musofirlik neligini biladi, bolam. Birovning yurtida sulton bo'lguncha o'z yurtingda ulton bo'l derlar. Qada qarimaydir. O'z elinga borib ota-onang mozorini tavof qilib, ruhlarini shod etmoqni niyat qilib sen. Ilohim, niyatingga yet, o'g'lim. Lekin yo'ling olis, safaring xatarli, bolam. Ne kerak? Bu g'arib kulbada ne bor? Tilaganingni ol, bolam. Mavlono Aliqushchiga ayt, tilladan bersin." "Yo'q, otaxon. Menday bir gadoga tilla ne kerak? O'zingiz aytar edingiz. Devonaning ishini Xudo o'nglar deb. Bir ikki kunlik non tuz bo'lsa bas. Yo'lda ne ko'p, el ko'p, yurt ko'p. Mavlono Aliqushchi bilan albatta vidolashaman. Ammo tilla kerak emasdir, otaxon." Usta Temur Samarqandiy katta qoqsuyak kaftini uning tizzasiga qo'yib, ma'yus kuldi. "Evoh, yoshlik qilasan, bolam. Sen ko'p diling pok yigitsan, bilaman. Va lekin bu osiy bandalar shu iblis madanni deb bir-birining boshini yesa, fisqa fasod qilib, bir-biriga choh kavlasa ne chora? Bu sariq madan birda kishiga ofat keltirsa, birda izzatu ikrom keltiradi. Qari bilganni pari bilmas, so'zimga inon, bolam.
yigit kishiga goho boylik ham kerak bo'ladi. Bas, sen uyalsang, o'zim aytaman Aliga. Qalandar kun bo'yi yo'l hozirligini ko'rdi. Usta Temur Samarqandiy qayoqqadir ketib, qo'y junidan to'qilgan issiq chakmon bilan qo'y terisidan tikilgan o'zinikiday qora telpak topib keldi. O'zi yasagan po'lat xanjarini inom qildi. Qalandar Qarnoqiy xurjunning bir ko'ziga non, tuz, qalampir, talqon, ikkinchi ko'ziga kiyim-kechak va og'ir yo'lda kerak bo'ladigan mayda-chuyda buyumlar, qumg'on, piyola, qoshiq, tovoq solib taxt qilib qo'ydi. Maslahat bilan u tunda g'or tevaragida ivirsib yurgan turqi tarovati sovuq g'alamislar yo'qolib, ko'chalar tinchiganda g'ordan chiqib rasadxonaga boradigan bo'ldi. Lahim orqali rasadxonaga kirib, Alaqushchi bilan vidolashadigan, so'ng Qalqonbek bilan Bosqonbek shay qilib turadigan otga minib yo'lga chiqadigan bo'ldi. Lekin negadir alla mahalgacha g'or tevaragida qalang'i qasang'ilarning sharpasi tinmadi. Nihoyat vaqt tun yarmidan oshganda tinchiganday bo'ldi-yu, Qalandar chakmonini kiyib, belini bog'ladi. Moychiroq shulasida Usta Temur Samarqandiy Qalandarni bag'riga bosib, ko'ziga yosh olib xayrlashdi. Peshonasidan o'pib, oq yo'l tiladi. Lekin xuddi shu mahal usta ketmonday kaftlarini ochib, oq fotiha berayotganda nogahon eshik taqillab qoldi. Qalandar darhol o'zini panaga tortdi. Usta esa qo'liga moychiroq olib, eshik tomon ketdi. Kim bu? Qora tunda uyqu bermaydi aytib yurgan. Tashqaridan ingichka, hayajonli ovoz eshitildi. Ma'zur ko'rgaysiz usta, bu men, Miram Chalabiyman. Ne deding? Qaysi Miram? Qalandar yelkasidagi xurjunini yerga tashlab, ustaning orqasidan qorong'i yo'lkaga sho'ng'idi. Otaxon, Mavlononing shogirdi bu. Ijozat bering eshikni ochay. Miram Chalabiy g'orga kirdi-yu, yurishga chamasi kelmaganday devorga suyanib qoldi. Moychiroqning xira shulasida yalang oyoq, yalang bosh Miram majnun sifat bir devonaga o'xshar, o'zi ham sovuqdanmi, qo'rquvdanmi, dir-dir titrar, tishi-tishiga tegmay shaqqillar edi. "Ne bo'ldi? So'zla inim", dedi Qalandar, yuragi mudhish bir tuyg'udan muzlab. "Ustod, ustodni zindonga soldilar. Qachon? Kecha xuftonda. Shomi g'aribonda 5-6 nafar yasovul rasadxonaga bostirib kirdi. Hamma yoqni ostin-ustun qilib, axira oldilarga solib olib ketdi. Kecha olib ketsa, nechun tunda kelmading? Nechuk darhol xabar bermading? Sababi?" Miram Chalabiy gapira olmay quruqshagan lablarini yaladi. "Sababi momom, tillababi bor edilar. U kishi yig'laverib esimni oldilar." "O bechora", dedi usta. "Qaysi zindonga solmishlar? Xabar topdingmi?" "Topdim. Ko'ksaroy zindoni." "Yo Rabbi." Ustaning qo'lidagi moychiroq qaltirab ketdi. Qalandar Qarnoqiy zabardast qomati bilan tor yo'lkani qoyaday to'sib turar, uning xushi boshidan uchib, xayollari to'zg'ib ketgan, faqat ko'nglining bir chetida bir haftadan beri tuzgan rejalari, uyqusiz turlarda qilgan orzu-umidlari hammasi ipi uzilgan marjonday sochilib ketganini, endi hech qayoqqa ketolmasligini, to ustodning taqdiri bir yoqli bo'lmaguncha bu yurtdan jilolmasligini tushundi. Nazarida so'nggi paytlarda ko'p eslagan singlisi ham o'z enasi emas, go'yo tillababi to'g'risida qayg'urib yig'laganday tuyuldi. "Yasovullarning qidirgani ne? Kitoblarmi?" "Kitoblar", dedi Miram Chalabiy. "Tag'in oltin qidirmishlar. Rasadxonada oltin bor emish, astag'firulloh." "Mavlono Muhiddin", dedi Qalandar ko'nglida. "Mavlono Muhiddin sirni ochgan. Mavlono emas, ma'lun ayg'oqchi. Alloma emas, riyokor josus." U ko'zini yumib devorga suyandi. "Ne qilmoq kerak? Bu yerda qolganda uning qo'lidan ne keladi? Ustodga yordam bera oladimi, yo'qmi? Ammo yordam bera olmayman deb ustodni, qanoti qayrilgan qushchaday eshikda qaltirab turgan bu yosh talabani, lol bo'lib qolgan bu keksa ustani arosatda qoldirib ketmoq vijdondan bo'lurmi? Odamiylikka kirurmi?"
Bolam qalandar dedi usta. Mullavachcha sovuqda dildirab qolibdi. Bir piyola issiq suv ber bunga. Bolam Mavlono Muhiddinning uyiga bormoq kerak. Borib yoqasidan g'ib bo'g'moq kerak. Yo so'zidan qaytsin, yo. Ha, to'rga o'ting mulla dedi qalandar. Ut sarilib maram chalabiga yo'l berdi. Cho'g'day qizigan miyasida esa xayollar quyunday charxurar, bir-biridan dadil, mardona rejalar quyilib kelmoqda edi.